ijtimoiy tarmoqlarda avtomashinani juda tez haydagan va boshqa yo'l ishtirokchilariga xalaqit bergan haydovchining video lavhasi tarqaldi samarqand viloyati ichki ishlar boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi inspektorlari tomonidan aniqlandiki haydovchi ikkita avtomashinada lacetti va captiva rusumli transport vositalari bilan samarqand shahrining bir qancha ko'chalarida kunduzi va kechqurun bir necha qoidalarni buzib katta tezlik bilan harakatlangani aks etgan samarqand shahrida yashovchi 19 yoshli mazkur haydovchi dadasiga tegishli ushbu transport vositalarini boshqargani ma'lum bo'ldi yoshlikda endi o'zi постоянно shunaqa haydadim har <laughs> kuni magazingacha ham shu shashki moshina mag'zisida o'tib bordim shu ju'ranlarga aytundim video ol deb internetga qo'yib yubordim avtomashina haydovchisi samarqand shahar ko'chalari bo'ylab transport vositasini boshqarishda haydovchilarni harakatiga keskin to'sqinlik qilib svetoforning qizil ishorasiga bo'ysunmaganligi sababli haydovchiga nisbatan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirildi hamda ushbu holatlar boshqa takrorlanmasligi yuzasidan haydovchi bilan profilaktik suhbatlar olib borildi esingizda bo'lsa avvalgi dasturlarimiz davomida xabar bergan edik samarqand shahri ko'chalari to'rt mingdan ortiq videokameralar orqali kuzatib boriladi mazkur kuzatuv kameralari orqali ushbu qoidabuzar haydovchi topildi va unga nisbatan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirildi avtomashinani tez haydab hali hech kim murodiga yetgan emas bil sekin yurgan uzoqni ko'zlaydi shoshmang o'zingizni ehtiyot qiling